Bugün siyomkam var, görüşmüyümüz. Ertek görüş yapalıydık. Gel başlayalımız mı? Böldü böldü, kere telefon kvarama. Assalamu alaikum, hürmetli teletomaşabiller. Doğumidik ekranlarınız karşısında gülmü pül mülayhası, hamda kamine ezağızı sizler bilenman. Bugün ham doğumidik yurttaşlarımızga güllerini ve pullerini, hamda kudarınki keyfiyat ulaşışke tayarımız. Siz tayarı bolsangiz, başladık. İsminiz? Aliya. Neçe yaştasız? 29. Oli opa, erta tongdan sizning kayfiyatingizni ko'taradigan 3 ta narsa nima? Birinchidan shu, ko'zimni ochganim, yorug' dunyoni ko'rganim, nafas olayotganim mana shu chalasi. Sizningcha yaxshi insonlar qanday bo'lish kerak? Bilmadim, ko'ynida kiri yo'q insonlar yaxshi insonlar hammasi. Oh my god! Wow! Siz o'z yaxshi insonman deb hisoblaysizmi? O'zim uchun ha. Deylik, ortingizdan kimdir g'ibat qildi, haqingizda yomon gap gapirdi va siz bundan xabar topdingiz, qanday ahvolga tushasiz? Yomon, lekin hech qachon u narsani o'ziga qaytarmayman. Bu holatdan chiqib ketish uchun nima qilasiz ko'proq? Sayr qilasizmi yoki bir o'zingizni qahvaga taklif qilasizmi? Sayrga chiqaman. Bo'sh vaqtlaringizda ko'proq nimalar bilan shug'ullanasiz? Sayrga chiqaman, yana kitob o'qiyman, shunaqa. Bolalik davrlaringizdagi eng unutilmas davrlar necha yoshingizda bo'lgan? 2 sınıftan 4 sınıfgacha bo'lgan davrlarim. Yo'q, turay. Na qadar zo'r. Ayol kishi baxtli bo'lishi uchun unga nima kerak? Sabr bilan ishonch kerak. O'ziga nisbatan bahosi past ayollarni ham bugungi kunda juda ham ko'p uchratyapmizda. O'zi umuman inson o'ziga nisbatan bahosi baland bo'lishi uchun ko'proq nimalar bilan shug'ullanish kerak? Qachon o'ziga ishonch paydo bo'lsa, o'shanda boshqalar tomonidan ham shu narsalar paydo bo'ladi, chunki hammasi ong ostida bo'ladi-yu. Armoningiz bormi? Yo'q. Nahotki. Eng yaqin insoningiz kim? Onam. Qanaqa ayolga ta'rif berasiz bo'lsak? Juda ham mehribon va samimiy inson. Yuzimga nur sochgan quyoshim onam. Qachon ularga oxirgi marta yaxshi ko'rishingiz aytdingiz? 1 hafta oldin. Bugun ayta olamizmi? Ha? Birga telefon qilamizmi? Yo'q, hozir qilmay qo'ya qolaylik. Kameramiz orqali onajoningiz yaxshi ko'rishingizni aytishingiz mumkin. Ular bizni televizor orqali ko'radilar. Onajonim, sizni yaxshi ko'raman har doim, hurmat qilaman. Bizga baxtimizga doim sog'omon yurishingizni xohlayman. Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Doim bizga baxt kamolimizni ko'rib yurishlik nasib qilsin Allohim. Qalbimga dur sochgan quvonchim onam. Ilohim onajoningiz baxtingizga doimo sog'-salomat bo'lsinlar. Biz RTV telekanali Gulmi pul loyihasidamiz. Bizda gul va pul mavjud. Siz qay birini tanlaysiz? Gul. Nega aynan gul? Chunki har bir ayol kishi gulni yaxshi ko'radi, to'g'rimi? Ushbu gul sizga. Rahmat. Bugungi kuningiz maroqli o'tsin. Hammangizga rahmat. Ismingiz? Abdulvaqor. Necha yoshdasiz? 16, 17 to'lamoqda hozir 18-maydi. Abdulg'ofir, ertalabdan sizning kayfiyatingizni ko'taradigan 3 ta narsa nima? Ertalabdan dars qildim. Ofarin, ofarin. Kuningiz unumli bo'lishi uchun ko'proq nimalar qilasiz? Onam, ota-onam duolarini olaman. Tarbiya bergan ota-onangga ming rahmat. Va iloji boricha darslarimni vaqtida qilib, stressdan kamroq bo'lishni o'zimga shu ish qo'yamman. Siz uchun bu hayotdagi eng muhim narsa nima? Muhimi ota-onamning roziligi va qarindoshlarimni, ota-onamni sog'ligi. Yo'q, buray. Na qadar so'? Qanday insonlarni yoqtirmaysiz? Ham insonni yoqtiraman. Sizda 3 ta mashhur inson bilan ko'rish imkoniyati bor. Siz kimlarni tanlagan bo'lardingiz? Misol uchun Elon Musk deyli, ulardan ko'pgina g'oyalar olishim mumkin. Hayotdagi eng katta maqsadingiz nima? Eng katta maqsadim hozirda ota-onamni hajga borib o'zim ziyorat qildirish. Siz nimalardan qo'rqasiz? Qanday vaziyatlardan? Ota-onamni yo'qotishdan. Maktabdagi eng kulgili voqea, eng bir yodingizda qolgan voqea qaysi? To'g'risi, maktabda unaqa narsalarga qo'shilmayman, uzoqroq yuraman, shuning uchun eslolmayman. Umuman bir qiziq voqea bo'lmaganmi maktab vaqtingiz?
Yo, men bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin maktabda unaqa ko'p kulib, maktabda shunaqa-da. Sizningcha inson necha yoshda oila qurishga tayyor bo'ladi? Har xil, odam o'ziga bog'liq. Ayol kishi 20-21, erkak kishi esa 22-23. Shular. Biz RTV kanali Gulmi Pul loyihasidamiz. Bizda gul va pul mavjud, ammo undan oldin savollar qutichamiz bor. Savollar qutichamizdagi bir savolimizga javob berasiz. Keyin gulga yoki pulga ega bo'lishingiz mumkin. Qay birini tanlaysiz, gulmi pulmi? Gul. Nahotki, nahotki. Ushbu savollar qutichamizdan bir savolimizni olasiz. Savol yoki tez aytish. Ochib o'qing. Samolyot, vertolyot, paroxod, havo shari qaysi birida qaysi biri ortiqcha? Samolyot, vertolyot, paroxod, havo shari qay biri ortiqcha bu yerda? Paroxod albatta. Aniq-ku. Aynan nima uchun? Chunki samolyot, vertolyot, havo shari bu havoda uchadi. Paroxod esa suvda harakatlanadigan transport vositasi. Ajoyib, siz ushbu gulimizni yutib oldingiz. Javobingiz to'g'ri. Oxirgi marotaba kimga gul berdingiz? Hech kimga. Voy, umumanmi? Yo'q, men gul bermayman hech kimga. Lekin yomon xafa qildingiz meni shu o'ratiga. Oyijoningizgacha. Oyimga shu gullar pulni ber qo'yaqa dedilar. Demak, oyingiz gul olishdan ko'ra ko'proq pul olishni ma'qul ko'rdilar, to'g'rimi? Chunki o'sha pullarni ham bizga ishlatadilar-da. Ammo gul baribir ayol kishining kayfiyatini boshqacha ko'taradi. Hech bo'lmasa bir dona gul ham. Uydagilar olishadi, lekin pulni mendan olishadi, shuni bilaman. Ishtirokingiz uchun rahmat. Rahmat. Kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat. Ismingiz nima? Said Murad. Necha yoshdasiz? 4 yoshda. 4 yoshdami? Bu ukangizmi? Kelasiz ham. Ha, ukamlar. Siz ismingiz nima? Satsima. Nima aytib berasiz? Zanzi. Aqlarida yulaqa yaqar. Dedi, menga o'sha zanzi yaqar. Dedi, zag'larida yulatnaqar yoqar dedi. Siz o'ynab turing. Menga o'sha janzi yoqar dedi. Janzi, janzi, janzilar dedi. Mana masubir dis basti mastida men eledim. Nevama janzi, janzi, janzilar dedim, dedim. Eng yaxshi ko'rgan ishingiz janzami? Ukamki. Hum tere bina rah nahi sakte, tere bina kya vajood mera. Ey, qo'ying bu gaplarni. Sevgi, muhabbat degan narsalarni-chi, shoirlarga qo'yib beravering. Xo'pmi? Mayli, siz eng ko'p kimni yaxshi ko'rasiz? Siz odam oyimmi, dadammi? Maniyammi? Rosta. Mana birinchi marta Sayda bo'ldi, yaxshi ko'radi, Sayda bo'ldim. Sizga kim eng ko'p shikoyat beradi? Uyimiz marojni bor bitta. Bitta marojni bormi? Ko'p bor. Ko'p marojni yesa nima bo'ladi? Bo'ladi, tomoq og'riydi. Siz ko'p marojni yeysizmi? Yo'q, kamroqmi? Kamroqmi? Sizchi? U ko'p yeb tashlaydi. Havlashki deb tashlaydi. Bitta. Siz nima yaxshi ko'rasiz? Oqsitali. Nimani? Oqsitali. Ko'k jigulini nima? Aytib berasmi? Aytib bering chiqani. Oqsitali, tat oqsitali. Isatada chinadi, isatali ayay. Oqsitali, oqsitali. Isatada chinadi, isatali. Biz RTV telekanali Gulmi Pul loyihasidamiz. Bizda gul bilan pul bor. Sizlar qaysi birini tanlaysizlar? Gulmi yoki pulmi? Pul. Pulmi? Pul deydi ya, bu beli og'rimagan. Ushbu pul sizga. Men. Ishtirokingiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar, xo'pmi? Voy, gulni ham olasizmi? Nega pul talaysiz-ku siz gulni emas? Pulni talasam endi bering. Ana berdim ko'p pulni. Qadish kerak. Xayr, xabar. Xayr. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz qalay? Alo. Oilaviy aylangan chiqdinglarmi? Ha, oilaviy aylanishga chiqdik. Ismingiz? Gulshod. Siznikichi? Qamaroy. Nima munosabat bilan aynan bugun aynan vosilasiz? Shunchakimi yoki? Yo'q, o'g'lim Mansur tug'ilgan kuni edi, aylanishga chiqdik oilaviy. Siz tug'ilgan kuningizmi? Necha yoshga to'ldingiz? 9. Va, 9 yosh katta bola bo'lib qopsiz-da? Ha. Bo'yga qarab turib olaylik, keling, mana turing. A few moments later. Qotib bo'lib qopsiz-da, to'g'rimi? Ha. 9 yoshingizgacha nechta sheriyatladingiz? Sanamadim lekin.
Bizga aytib berasizmi? Bitta yodlagan she'ringizdan. Bitta. Mana bugun Toshkent viloyati O'rta Chirchiqda 54-sonli 2-f sinf o'quvchilari tomonidan tashkil etilgan oila muqaddas qo'rg'onim nomidagi ochiq sinf soatimizga xush kelibsiz. Tadbirni boshlovchi bo'lganingiz aytib berdingizmi hozir? Siz ham bilasizmi? Xo'p, siz aytib bering. Otam sizda ikki qilmagan, hanuzgacha ishlatmagan, uyqu nima hali bilmagan bebahoyim ana jonimsiz. Kim yodlatgansiz ki buni? Baxtcha opa. Siz oyijoningizni yaxshi ko'rasizmi? Qanchalik ko'p yaxshi ko'rasiz? Sizni ham ko'p yaxshi ko'raman. Sizni ham ko'pmi? Oyijoningizni ham aytganlarini qilasizmi? Sizchi? Ba'zida baqirtiradigan paytinglar ham bo'ladimi quloqsiz yiqib? Yo'q. Umumanmi? Yo'q. Bular aldashmayaptimi yoki yolg'on gapirishyaptimi? Yo'q, qilishadi. Qulog'imga tilak chiqqan eng ko'p kimmi? Rizlana, uyalib aytmadingiz-a hozir. Biz RTL telekanali Gul bilan pul loyihasidanmiz. Bizda gul bilan pul bor, sizlar qaysi birini tanlaysizlar? Men gul. Mana gul olaman. Hozir bittalarda gul tanlash imkoniyati bor. Qaysi birini gul tanlaysiz? Men. Gul sizga, oyijoningizga berasizmi? Endi kimga berasiz? Men oyijonimga. Sizni yaxshi ko'rib oyijon deb quchoqlab qo'ying. Quloqosligim mana, shirin so'zligim mana. Dunyoda ishonganim onajonim mana. Bu joningizlarni ham quchoqlab qo'yamiz, a? Yaxshi ko'ramizdir. Hayotim go'zal doim siz bilan onajonim. Baxtimizga sog' bo'ling. Katta bo'lib bo'linglar, xo'p? Har doim oila bilan bu joyni aytganini qilinglar, xo'p? Xayr. Yaxshimisiz? Yaxshimiz nima? Mushtari. Necha yoshdasiz? 11. Mushtari siz eng ko'p nimani yaxshi ko'rasiz? Shirinlikni. Shirinliklarmi? Kim sizga eng ko'p shirinliklarni olib beradi? Adam. Oyijoningiz mana shu taqib qo'ysalar kerak-ku shirinlik yeyish uchun. Bo'sh vaqtlaringizda ko'proq nimalar bilan shug'ullanasiz? Kitob o'qish bilan va rasmlar chizish bilan. Ko'proq nimalarni chizasiz? Tabiatni. Sizningcha yaxshi insonlar qanday bo'lishi kerak? Ko'ngli pok bo'lishi kerak. Sizni nima ko'p xafa qiladi? Yolg'on gapirish. O'zingiz ham yolg'on gapirasizmi? Yo'q. Nahotki. Umumanmi? Umuman gapirmaysizmi? Siz hayvonlarga, tabiatga zarar yetkazadigan qizmisiz yoki ularni asrab avaylaydiganmi? Asrab avaylaydigan. Aynan nimalar qilasiz? Daraxtlarga suv quyish. Ko'chaga musor tashlaysizmi? Yo'q. Ariqlargacha? Yo'q. Qulog'imga to'ring bu. Yo'q. Umuman tashlamaysizmi? Yo'q. Biz RTL telekanali Gul bilan pul loyihasidanmiz. Bizda gul va pul bor. Siz qay birini tanlaysiz? Gul. Nega aynan gul? Oyijoningizga sovg'a qilasizmi? Mayli. Ushbu gul sizga. Oyijoningizga sovg'a qilishingiz mumkin. Xo'p? Hozir borib, oyijon sizni yaxshi ko'raman deb, ularni bitta quchoqlab, keyin gul berasiz. Kelishdikmi? Ketdik. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan. E'zoza ketdikmi? Voy, bo'ldimi, tugadimi? Tugadi. Hammayli. Men afsuski bugunchalik ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi, ammo shunday bo'lsa-da men sizlar bilan xayrlashmayman. Ko'rsatuvimizning keyingi tolarida ko'rishguncha deb qolaman.